Korrupsiya davlat boshqaruvini izdan chiqaradi. Adolat tamoyiliga jiddiy putur yetkazib, jamiyat degradatsiyasiga sabab bo'ladi. Shu nuqtai nazardan korrupsion holatlarning oldini olish muhim vazifalardan. Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasida yosh avlodga korrupsiyasiz kelajak qoldiraylik shiori ostida o'tkazilgan davra suhbati muxbirimiz reportajida. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida 10-noyabrdan 10-dekabrga qadar korrupsiyaga qarshi kurashish oyligi deb e'lon qilingan. Oylikdan ko'zlangan maqsad korrupsiyaga qarshi kurashish tizimi samaradorligini oshirish, shuningdek, korrupsiyaviy harakatlarni o'z vaqtida aniqlash, ularga barham berish oqibatlari keltirib chiqaruvchi sabab va shart-sharoitlarni bartaraf etishdan iborat. Ayni shu maqsadda Jizzax viloyati Favqulodda vaziyatlar boshqarmasida yosh avlodga korrupsiyasiz kelajak qoldiraylik mavzusida o'tkazilgan davra suhbatida boshqarma rahbari tomonidan tizimda faoliyat yurituvchi xodimlar, harbiy xizmatchilarga korrupsiyaviy holatlarning oldini olish, bu borada shaxsiy tarkib bilan olib borilayotgan doimiy targ'ibot va tushuntirish ishlari haqida ma'lumot berildi. Korrupsiyaning har qanday shakldagi ko'rinishi islohotlar shiddatini susaytirish bilan xavflidir. So'nggi yillarda qilingan ishlar tahlili aholining huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini oshirishga, jamiyatda korrupsiyaga murosasiz munosabatni shakllantirishga yo'naltirilgan tizimli choralar ko'rilganligini ko'rsatib turibdi. Islohotlarni amalga oshirish doirasida fuqarolarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyati ochiqligini, jamoat va parlament nazoratini ta'minlash mexanizmlari takomillashtirildi. Tadbirda shuningdek Jizzax harbiy prokuraturasi hamda Davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi mas'ullari ham ishtirok etib, korrupsiyaning huquqiy va ma'naviy oqibatlari davlat va jamiyat boshqaruviga salbiy ta'siri haqida misollar bilan tushuntirishdi.